Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi pritsepimiz sotildi. Bugungi sanaga 2025-yil 28 noyabr kuni bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsep размер iga keladigan bo'lsak, 1,40 2,40 bo'ldi. Bortning balandligi 40 sm, решётка si 70, пол dan 1,10 bo'ldi. Taglari kontinent list bo'ldi, romlari швеллер, 15 lik лафетный balonlar bilan. Bu pritsepimizni Surxondaryo viloyati Oldiqa tumani. Mang'izot tumaniga berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi, zo'r. Ha? Ko'nglingiz keting bo'ldimi? Juda yoqdi kelinimiz. Hamma ovozi shundan. Парковка, elektromontaj hammasini qilib berdikmi? Hammasi, rahmat, zo'r. O'zingiz ko'rib oldingiz shu yerdan. Esa Juda tabriklayman. Baquvvat, rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlar ishlating, mana shu справка si. Yaxshi kunlar ishlating. Mana pritsepimizni tent holatda qilib berdik. Pulni bering. 15 lik balonlar bilan taglari tarafdan press prisollaridan Surxondaryo viloyatiga berdik. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.